Agar oddiy sprey idishga suv to'ldirib, unga kartoshka kraxmalidan qo'shib, yaxshilab aralashtirib, rubashka oq ko'ylaklarni dazmol qiladigan bo'lsangiz, doktorlarning xalatiga o'xshab tekis turarkan ham uncha-munchaga g'ijim bo'lmaydigan zo'r ko'ylak bo'lib qolarkan. Farzandingizni oq ko'ylaklaridagi ruchka izlarini yo'qotmoqchi bo'lsangiz, oddiygina Demixitdan foydalansangiz bo'ladi. Umr yo'ldoshingizni shimini yuvayotganingizda обязательно cho'nchaklarini qarab keyin yuving. Qora kiyimlarni yuvayotganda asosan geldan foydalangan holatda 30 yoki 20 gradusda yuving. Latogaga gel quyib yuvmoqchi bo'lsangiz, asosan suv tortayotgan vaqtida gelni quying. Farzandlaringizni yoki o'zingizni kiyimlaringizni dog'li bo'ladigan bo'lsa, kislorodli xlorsiz Ekonil parashoklari bilan yuving. Kir mashinada aylantirib yuboraman desangiz, kirlaringizga parashok solgandan keyin 90 gradus xlopik rejimiga qo'ying. Qoravoy bo'lib qolgan oppoq noskilarni ham shaqillab qaynab turgan suv va Ekonil parashoklari bilan oppoq qilib oldim. Qolgan suvni uvol qilmay, pollatdan ham yuvib oldim. Ekonil mahsulotlarini uzun marketdan olsanglar ham bo'ladi.